Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga chichivisni sup spetsiyalar bilan pishirib ketganimni so'lab ketaman. Bu chichivisi deganlari kichkinagina qiziq qizil sharikka o'xshagan vaq-vaq mayda bozorlarda, magazinlarda sotiladi. Bu bizde bik maşgul emas, bik az pişiradilar mana munday şurbanı. Men sizlarga bugün ko'rsataman qana qilib pişirganimni. Bu bik kuchli, avqat kuch beradi erkaklarga da, bolalarga da. Munda biz ris qo'yamiz. Barin men hozir so'lab ketaman. 50 gram o'simlik moyini olib qozonga qo'ydik. Hozir bir piyozimizni mayda-mayda kesib azgina qizdiramizda tomatniy pasta qo'yamiz 1 stolovoy qoshiq. Ondan keyin barin qizdirib, go'zal chiroyli xavuchimizni yoki sabzimizni qo'yamiz. Bunda bir shtuk biz oldik. Bularni bik qati jarit etishga pishirishga kerak to'g'il. Az-azgina qizdirib olsangiz bo'ladi. Mana bunda 2 kartoshka olgan edim. 2 kartoshkani da kubik kesib qo'ydim. Hozir bunda kerak bo'ladi. Mana chichivitsi degani shu qizil 1 stakanni oldim. Bunda men bu 200 gramga yaqin. Buning yonini hozir men qo'shaman yarim stakan ris. Ris любойын қойсаңыз болады. Мынан соң қазір су қошабыз. Мына суны 2 литр, 2 литр ярым қошабыз. Кейін пішіребіз. Мына 1 сағатқа яқын. Қазір мына мен специялар қойдым. Мында тұз, қалампір, қызыл қалампір, мята обязательно керек болады. И бір долька чеснок қойдым мында. Сізге нендей yaqsan spetsiyalar shularni qo'yishingiz mumkin. Mana mayda degani mana bu bo'ladi. Men mana hozir qo'ydim mayda 1 choy qoshig'i. Bu go'zal tat beradi. Mana ukrobimni qo'ydim. Hozir menim uje sho'rpam pishdi. Biz uni azgina izdik. Blender bilan istagizda bo'ladi. Men niq yaratmayman azgina rislar ko'rinishib turishi kerak. Shunga ko'ra men qoldirdim. Mana menim go'zal chiroyli sho'rvam pishdi. Hozir ustalimni serverovat etamiz. Bu sho'rvani qatiq bilan da, smetana bilan da yesangiz bo'ladi. Buning tati bik go'zal, bik kuchli bu ovqat. Bu ovqatni oqshom ovqatina yesangiz bo'ladi. Барыгызны да мен сізні чақырамын. Менім YouTube каналыма «Вкусные блюда народовка» келігіз, лайық қойығыз, абона болығыз. Мына менім шурбам үстелді. Нендей гүзел чырайлы көрінеді. Мен барыгызға тілеймін. Яқымлы, штаха, сау-саламат болығыз.